Assalomu alaykum hurmatli bizlar kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi bugun yana bir mehribon xonadonda hamda oilasini, ayolini hurmat qiladigan turmush o'rtog'ini nomidan bugun Umidaxon oyamizni tabriklash maqsadida turmush o'rtog'lari Marjon aka nomidan xonadonga kech bo'lsa ham keldik. Hozir xonadonga kiramiz, kutilmagan voqealar guvohi birgalikda aylanamiz. Qani bo'lmasa xonadonga ketdik. Azla maxsus buyurtirilgan flower gül do'konlaridan ajoyib bitta yuvon paketimiz imtihonimiz uchun. Azla bir bayram bo'lyapti hozir. Ondan kiramiz. Assalomu alaykum. Ma'lum? Assalomu alaykum. Opa yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Qani bolajonlar qalaysizlar? Voy bu. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizmisizlar? Assalomu alaykum. Qani so'rashib qolaysiz? Assalomu alaykum. Voy mana. Azizlar, xonadonga keldik. Assalomu alaykum. Aka, sizmisiz? Assalomu alaykum. Umidaxon aya, siz ham? Bugun bizni xonadonga kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Masalan, hayronman. Taxmin qilib ko'ringchi. Bilmadim, hayronman rostdan. Xo'jayinim. Xafa bo'lish yo'q. Bugun sizni xonadoningizga kelishimizga sababchi bo'lgan, bizga mana shunday chiroyli kunlarimizga hamda menga mana shunday mehrli farzandlarni bergan ayolimga men bugun unutilmas kecha bo'lishini xohladim hamda tug'ilgan kuni bilan tabriklash maqsadida sizlarni xonadonga taklif qilaman deb farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi sizni turmush o'rtog'ingiz Marjon aka bugun bizni xonadonga taklif qildilar. Men bir narsadan xursandman. Mana shunday turmush o'rtog'lar bizni qatorimizda ko'pligidan. Bugun siz uchun flower gullar do'konidan mana shu guldastani akam buyurtirdilar. Aka o'zingiz berib qo'ying. Bitta qarsak bilan tabriklab qo'yamiz. Opajon, siz juda ham baxtli ayol ekasiz. Sababi mana akamda turmush o'rtog'ingiz bor. Marjon aka, bugun xonadonga taklif qildingiz. Endi siz og'zingizdan ham, o'zingiz so'zingizdan opam uchun bitta chiroyli tabrikni eshitamiz. Endi biz uchun tanishan sog'ibdi, bo'ldi. To'g'richa sog'-salomat bo'lib, kasal bo'lmasdi, bo'ldi. Shu yerimda turibdi, bo'ldi. Yomon kunda, yaxshi kunda shuda. Bo'ldi ham bilasiz. Bugun aka bir narsani dilimga tugdim, xonadoningizga keldim. Juda ham sizlar xonadoningizlar mehrli, bir-biringizga juda ham inoqsizlar. Men har kuni bizni kuzatib borsangiz kerak. Onalarning duosini oladigan bo'laman. Yaxshi niyati dilimga tugaman. Aka, xudo xolasi mana bolachalar bor, katta bo'lishsin. Sizlarga hojatlik, xojonalik martabalarini olib berishsin. 100 yoshlarga kiringlar, 100 yoshlarga kirganingizda ham mana shunday quvonchli kunlarni hech qachon tark etmasa, mana sizni yaqinlaringiz turishibdi. Jahongir, bitta dildagi niyatni opamga bildirib qo'yasiz. Baxtimizga yangamiz sog' bo'lsinlar. Janjolar sog' bo'lsin. Mana yaxshi-yaxshi kunlarda yuraveradi yo'llar. Aslida bugun bu xonadonda bugun tavallud ayyomlari bo'layotgan opamizni yana bitta yaqinlari. Bu xonadonga opamiz kelin bo'lib kelganlarida o'zlariga opa deb bilgan farzandlarining ammalari opamiz uchun bir chiroyli dildagi niyatlarini bildirib qo'yadi. Avvalo xush kelibsizlar, assalomu alaykum. Umidaxon bugungi tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Ilohim yuzlarga kirsin, bunaqa kunlar ko'pgina bo'lsin, birgalikda nishonlash bizga ham nasib qilsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Opajon, men ona rahmat. Ayolimga kelmagan 4 yildir. Bular uncha ichidan gap chiqmaydi-da. Ichida hammasi. Nechiga mana? Kutmagandim. Ko'rib turibsizmi, opa? Ko'rdim. Men bugun sizni turmush o'rtog'ingizning nomlaridan mana shu to'rtta jumlani aytishni o'zimga joiz topdim. Mana so'zlarim emas. Bu mana shu she'rdagi hamma so'zlar mana sizning turmush o'rtog'ingizning so'zlari. Sababi men loyihaga taklif qilingan inson har birtasi bilan hech bo'lmaganda ozgina suhbat quraman. Hayotdan kelib chiqib so'zlarni aytaman. Hayot tashvishlari nozik kelganda. Charchadim demaysan, kulib turasan, g'am alam cheksangda, ma'sum chehrangda
jilmayib turasan, shukr qilasan. Qalbing to'la mehr, shirin xayolim, ey mening ayolim, juftu halolim. Tosh chiqsa kemirding sadaq ichingda, suv kelsa simirib ruzg'or ishingda. Ba'zida ranjiding ozorlarimdan, bariga chidagan shirin xayolim, ey mening ayolim, juftu halolim. Erta tongda ketsam, bolam chaqam deb sahardan shomgacha mehnat qilasan, ortimdan kuzatib, sekin pichirlab, Alloh panohida asrasin deysan, sabrga tasanno, shirin xayolim, ey mening ayolim, juftu halolim. Mana shu sher sizning turmush o'rtog'ingizning nomlaridan bugun bo'ldi. Sizning farzandlaringiz mana yaqinlaringiz turishibdi. Sizlar ham tilak bildirasizlarmi opamlarga? İlahiyim, tuğluyan küllü mübarek olsun. Ama maşindeyken, bir gelinde bulmasam, tabriklerimiz yok koyalık. Tabriklerimiz, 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 tabriklerimiz. Hakim, farzantlarınız. Geliyle, kendi farzantlarıyla. Geliyle, ben en kattesim. Ben en kattesim, kendi. Bitti, tabrik bildirin. Tabrik. Ümidaya tabriklerime tuğulan geniz bilen. Gepirelim. Ümidaya tabriklerime tuğulan geniz bilen. Kızla gepirelim yürüyün. Kızlarınızdan bora ki. Hani kirinci isimler ne mi? Müslüman Han. Müslüman Han. İkinci kattesi. Bitti tabrik bildirin. Ajan tabriklerime tuğulan geniz bilen. Vay asal. Menge karan. Bizi Loyakhan'ın namı farzandığınızdan sağlıkçılığı kıçağıdı. Hazır menge karan. İki alayı olmayan turasıyla. Siz hem tüle bildirin. Kip duruyor Müslüman Han. Bitti. Rabia Han. Rabia Han. Ümidaya tuğulan kuniz bilan tabriklayma. Endi ikkalangiz Muslima Han. Bitti. Yugurib bora quchoqlab qo'yasizlar. Maylimi? Ha? Qani quchoqlaringizchi? Ay asalli, asalli, asalli. Biz aka duo olib o'rganganmizda. Bugun opa sizdan duo olmoqchiman. Sababi ayolning duosi turmush o'rtoqqa ayol har qancha so'rasa naq deganda bitti çırali dua akı verin. Ben dua kılış bilmem. Bugün ayam bilen dedem çakır oldu. Yine ayrım sabı böyle köre geliş anlattı. Şünçelik de gelin gel ağlat dedesi. Tacari soğması. Ömrüzü sabısın. Mallarım baktı gel. Gitmen yandım. Bunu kıkıması yüzden size aşk görevi. Ömrüzü sabısın. Bugün sizge kütülmeyen sürpriz buldu. Ha? Bilganimda chiroyli bo'lardim. Opa, yana bir savol beraman-da. O'zbekiston onalari yaxshi ko'rib tomosha qiladigan bu mening onam ko'rsatuvi bor-da. Siz yosh bo'lsangiz ham anish ko'rsatuvda hech o'zingizni tasavvur qilib ko'rganmisiz? Yo'q, hali yoshman-ku, bolalarim kichkina. Ya endi baribir ham bu mening onam ko'rsatuviga chiqish orzu qilmagan inson bo'lmasa kerak-da. Onam ayamız bor, olib chiqadiga. O'shlarni olib chiqamiz to'g'ri. Iloyim, shu niyatlarga siz yeting. Bitta duo qilib bering, opa gulni bering. Bitta duoingizni olay. Keling. Bitta duo qilsinlar. Bitta duo qiling, opa. Ilohomin, Allohim. Yigit pirlar qo'llasin sizlarni ham. Shunaqa kasblarni, kasb qilsinlar, Iloyim. Yurgan yo'llaringda Alloh doimo hamroh bo'lsin, ishingiz rivojini bersin. Hamma qilgan mashincha odam ko'ynini, dilini olganlarga sizlarni ham Allohim har sohada ko'ynilaring, dillaringni olsin. Ko'ynidan ichlaringdan niyatlaring Allohim amalga oshirsin. Mana biz ham ichimizda ayta olmagan ichki narsalarimiz bo'lyaptimi? Ilohim sizlarni ham o'shunaqa nima niyat qilgan bo'lsalaring, hamma yaxshi niyatlaring ro'yobga chiqsin. Amin. Ilohim. Sizdan-da yaxshi martabalar erishib yuringlar ilohim. Tug'ilgan kunda opajon bugun sizga muborak bo'lsin. Mana ko'rdinglar tomoshabinlar. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi bugun yana bir mehribon xonadonni hamda bir mehribon turmush o'rtog'ini, ayollarini tug'ilgan kunlari mana shunday quvonchli kunlarga sababchi bo'ldi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi albatta bir kun sizning ham xonadoningizda mehmon bo'ladi.